Mana, xuddi buni video qiling. Endi nima yuraverasiz? Xuddi mana. Mana Solih Anvarjon. Solih Anvarjon lotkaga minyapti. Mana bunisiga mining, bunisiga mining. Solih Anvarjon shular bilan ochiratga kirishini xohlayapti. Ochiratmi seni? Ochiratmi? Qarang, bu ochirat bormi yo'qmi o'zi mana shu insonni mindirish kerak. O'chira borib bir minadi. Mana bunisi qaytib kelyapti. Xalta pulini terib olyapti. Men o'zim lotkimni yegan qilay, iltimos sizlardan. Mana minsam bo'ladi. Odamni ko'pligidan toshirib yuribdi mana shu ayol kishilar gapiryapti mana shu opalar hammasi. Narx qimmat. Bu bloger. Mana bu lotkachi shlapasi bor kallasiga. Sizlar necha kishisizlar? Qon qolganlar. Biz ham bir minib. Bitta shuni mindiring uka, bitta shuni mindiring keyin uzoq yo'ldan keyin bitta shuni mindiring. Ochiroq. Ukajon, uzoq uzoq yo'lda Bir bor. video oling atrofga. Atrofga ochiradi. Bitta keyin shu bittani oling uka. Bir kishiga pul berildi, uch kishiga pul berilgan Mana yo'q. shuni lotkaga minishini orzu havas qilyapmizki, biz Surxondaryo viloyat Xuddi Toshkentdan keldik bir Sheroboddan minadi. kelgan bitta kishini oling uka, bitta kishini oling. Videoni yo'qotib. Mana qara shu bitta kishini olsin. Yo'q, yo'q. Uka bitta kishini ol zarurman. Tay qancha? Yana bir kishi. Bitta shuni ol uka. Chiq, chiq. Aka, oilaviy minadi. Oilaviy. Ko'p kishi bular. Ko'p kishi minadi, ko'p kishi. Yo'q, u joyi bor ko'p kishiga. Oila deyapsan kim bu? Uka, zarur bo'lmasa men sana so'ramayman-ku. Ey oshna. Abzal hozir mashina deyman. Mayli, Ukajon. Ya hoji bobo siz qarang. Ochiratdin, no, oila. Uka, bitta zarurlik uchun men nima qilyapman? Hoshim, mana shu lotkachi qo'ymayapti. Sizdan keyin biz aka. Har xil to'g'ri bo'lmaydi. Yo'q, qarangizlar, hozir Bitta kishini mindiryapman, uka mindirmaysan. Mayli, Agar men to'g'ri tushuning, navbatga tursin, mayli, minaveradi. Xalq yerda yerda. 10 kishi, Sen 10 buni ta odam ayollar. bor. Bu kelyaptimi? Sherdan kelyaptimi? Shunaqa bu. Shu bir aylanadi. Bo'ldi bir minadi. Mana shuncha ayol kishilar hammasi Aka mana bir ochiratga. mindiring, men bir ketay. Men bir o'zim mindim. Bobo, nima bo'lyapti? Boboni odamini yo mindirsan qutulasan. Bizni mana ustiga mindirib yuboring bo'lmasa. Siz ham Yo'q, buni ochlardi bu yoqda. Bunga o'tingizlar shunga ochratga Shuni minar ekan. Yo'q, bu yoqdan ochratdi, 5 ta 6 ta ochratdi keyin. Men bir aylanib kelaman. Uka, menga qara. Juda zarur, uzoq yo'l yurib. Juda zarur shuni bittani mindir. Sherdan qaytaman, men ko'p emas. Uka, uka, buyoq qarang. Juda zarur uka, uzoqdan kelib uzoqqa boryapman. Mayli, hozir sal Shuni to'xtang. to'xtat, mindirib yuboray, Yo'q, keling. bir Agar kishiga shu mindiralmayman, bobo. Men pulni beraman, farqi bor. Qancha beraman o'zim beraman. bu 25. Çok çok tez. Mana shu insonni mindirish uchun harakatda bo'lyapmiz. Mana shu lotkachini kattasi endi boshla. Harakat qilyapti mindirishiga. Mindirish iloj yo'q mindirishga oxir. Opalar, janjal qilmangizlar, kelgandan keyin Minadi, olti kishi beringlar, minadi. bo'ldi. Aka, to'xtang. Ukajon zarur. Ukajon, mana shu zarur menga. Ukajon, shu zarur menga. O'shaga o'tiringlar. siz. O'tirsan uka. San mindirdim oxir. Mana shu aka yordami bilan, shu akaning yordami bilan shu kishi minyapti. Opalar, sochingizlardan chetda o'tiringlar. Bir odam tibini qilmangizlar. Bo'ldi. Bu mindirma, mindiradi bu. Buni kattasi deydi, buni katta boshlig'i deydi. Shuni mana. Minganlar pulini beringizlar. Beradi pulini, ber pulini bu yoqqa. Ber pulini bu yoqqa. Ber 25. Nima bo'ladi? Bu yoqqa qara. Bu ukajon. Sani mindiradi uka, iloj yo'q. Mana qarang, ana endi minyapti. Surxondaryo viloyati Sherobod rayonidan kelgan Solih Anvarjonning lotkaga lotkani boshlig'i mindiryapti. Mindirmasdan iloj yo'q. Bo'ldi, tamom, ukajon. Mana bu akalar ham minyapti. Bir kishi 25 mingdan Surxondaryo, Surxon viloyatining daryosiga. Mana opalar ham minadi, xudo xolasa hozir hammasi. Aka, Qayoqqa tushib oladi? Jilet kiying aka, jilet kiying. Tezroq keling. Ey aka shoshmang, bitta uzoqdan kelib uzoqqa boryapti. Ye. Aka, bu 6 kishilik lotka. Yo akam, Men bu yoqda olganimga 1 soat bo'ldi aka. Ukajon, man zarurlik uchun man bir soat man opalam bir soatdan beri talashib. Shoshma, shoshma. Aka, Baba nima qilasiz? Ko'rdim. Xudoga qarab gapiring. Baba hozir keldi baba, men 1 soatdan beri. Yo aka, hay mayli sizlar arilaring bitta odam bo'lsa nima qilibdi? Yo'q, yo'q, oling, ularning bolasi. Yo'q. Nechta o'sha?